2019 yılda ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinamiz sotiladi. Kraskasini top toza deyaptilar. 200 ming masofa bosib o'tgan. To'rtta balon yangi holatlarda turibdi. Hop, salondagi holatlarchi degan ko'kalarga salondagi holatlar ko'rishingiz mumkin. 200 ming prebek masofa bosib o'tgan. Salonlari ham o'ta ideal holatda turgan Damas 2 avtomashinamiz. Eshik holatlari ko'rishingiz mumkin. Eshiklari ham ko'rinishlari o'ta ideal holatda. Hop, 200 ming masofa bosib o'tgan, pol qismlari polisli, pol qismlari ham shumka bo'lgan. Damasimizga 6800 dollar so'rashyapti, albatta kami bor. Telefon nomerlari aka? 94 bilan 58 94 lik kodi bilan 508 37 07 raqamlarga aloqa chiqib bog'lanishingiz mumkin.